Xullas, biza narx navolo bilan tanishtirishda davom etamiz. O'shada ko'rib turgan, yana aytaman, Millioner Lady magazini sifat bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Ko'rib turgan 200, 180 lik klassik shimlar atiga 100 ming so'mdan. 300, 250 liklar atiga 200 ming so'mdan. Bular большемер ga 62, 64 размер ga. Keling, bu yoqqa. Ko'rib turgan yana спортивка larni ko'ringlar bu yerda. Yana nechkindan kerak? Barchasi atiga 130 ming so'mdan. Двойка larni ko'rib tursinlar yana. Bishkek, Xitoy, Turk hammasi atiga 200 ming so'mdan. Bu yonuna keling. Yubkalar. Burada ko'rib turgan yubkalaringiz 200, 250 yubka. Barchasi atiga 130 ming so'mdan. Bu faqatgina Millionerka Lady obunachilari uchun bu narxlar. Maksimum buni samolyotchalarni uchiramiz, подписка larni bosamiz, yurakchalarni qizartirib qo'yamiz. Kelaverasizlar.